Assalomu alaykum. Jiguli 01 avtomobili sotiladi. 1987-yil ishlab chiqarilgan. Metan, temir metan gaz balon o'rnatilgan. Zadniy most, korobka, motori zo'r holatda turibdi. Hech qanaqa aybi yo'q. Olasiz, haydayverasiz. Dokumenti 100%. Hamma joyi joyida. Manzil Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumanida. Narxi 23 million so'm aytilyapti. Murojaat uchun telefon raqami 97-lik kod bilan 531 02 88.